słów ma kolorującą ze stołem, bo stara arše v Kirlianku, je to nemo te, ojsme prv se na to se kjerke to tjali nič, bora se razgira to vtar bo cede, v urima ki, čo nam pole da auktorija, še nge, ono se vat bilder bo cez. Kahraman bo gani zbojče. Man brne ište mavzu bojče kahraman man bugun, bitte mavzu je vas. Zafte ona, yanına o gani zbojče, kopal kovet gani, halka gaza bi gümşadiz. Biz mayli, endi uz avtoni yonini olish. Yo, albatta tushundim buni. Uz avtoni oldini olish degan fikr bu noto'g'ri masala. Siz uz avto deganda O'zbekistondagi avtomobil sanoati haqida gapiryapsiz, Bekzod. O'zbekistondagi avtomobil sanoati 94-yillarda juda keskin ishsizlik bo'lgan, aholimizni ish bilan ta'minlash jarayonlarida qanaqa qiyinchiliklar bo'lgan, odamlarni daromad manbai bo'lmagan bir joyda asaka, o'zingiz bilasizlar, o'sha paytda qanaqa avtomobil zavodi qurilgan edi va o'shanda biz qanchalar faxrlanganmiz, to'g'rimi? Va u bizning iqtisodiyotimizga juda katta bir madad kuchi sifatida kelgan va umidlarimiz sifatida shakllangan. Mana bugungi kunga kelib, kelinglar mana shu O'zbekistondagi avtomobil sanoati haqida ayrim masalalarni keltirsak. O'zbekistondagi avtomobil sanoati bugun O'zbekistonning yalpi ichki mahsulotida 34 trillion so'm bilan ishtirok etayotgan bir muhim tarmoq. U yerda 28 mingga yaqin, hatto undan ortiq O'zbekistonning fuqarolari, ya'ni o'sha siz aytayotgan g'azabga uchradi deb aytay, g'azabiga man uchragan odamlar ishlayapti o'sha yerda. Non yeyapti. Agar tahlillarni ko'radigan bo'lsak, avtosanoatda butun dunyo bo'yicha bitta ishchi o'rni turdosh 7-8 tagacha ishchi o'rnini yaratadi. Bu degani masalan, agar 28 ming odam ishlayotgan bo'lsa, bugun 250-300 mingga yaqin odam avtosanoat uchun ishlab non topayapti. Bu O'zbekistondagi mana shu 300 ming, 400 mingga yaqin odamlarni kun ko'rish manbayiga aylangan bir soha haqida gapiryapmiz. Endi masalani boshqa bir tomoni, odamlarni juda ko'pchiligi e'tiroz bildirayaptiki, narx masalasi bo'yicha va ikkinchi e'tiroz shuki, bojlarni ochilmayotganligi masalasi bo'yicha O'zbekistonda. Endi bu juda ham uzoq mavzu, agar javob berishda reglamentdan tashqariga chiqishga to'g'ri keladi. Buni ozginagina agar jahon tajribasini ko'radigan bo'lsak, avtosanoatni hech kim osonlikcha rivojlantirmagan. Va avtosanoatni O'zbekiston uchun naqadar muhim bir ahamiyatga ega masala ekanligini biz ozginagina tahlil qilsak bilib olamiz. Avtosanoati mavjud bo'lgan davlatlar raqobatda kuchliroq bo'ladi boshqa davlatlarga nisbatan. Raqobatda kuchliroq nima uchun? Bu ilmiy texnologik rivojlanishni turtki bo'ladi. Mana u kelinglar o'zimiz ko'raylik, bizning yoshlarimiz texnologik fanlar bo'yicha o'rganishmagan, ularda injineriya mana yo'qolib ketdi tamoman. O'ylab ko'radigan bo'lsak, agar bizning yoshlarimiz bugun injenerlar deb tasavvur qila olmayapmiz. Misol uchun, to'g'rimi? Mana shu avtosanoat turtki bo'layaptiki, bugun o'zbek yoshlari ham aynan shu ilmiy texnologik rivojlanishda ishtirok etishini mana Turin politexnika institutida yoki mana INHA'da biz ko'rishimiz mumkin. Bugun o'zbek yoshlari ham yangilik yaratayapti. Ular injineriya sohasida o'zining qobiliyatlarini ko'rsatayapti. Mana shu avtosanoat demak turtki bo'ldi deb hisoblaymiz. Endi bir nechta davlatlarni tajribasini ko'radigan bo'lsak, bojlarni ochish va avtosanoatni rivojlantirish yo'nalishlarini qaraydigan bo'lsak, mana Yaponiya, Koreyani olib qaraylik. Yaponiya, Koreya 80-yil yilgacha ichki bozorini tamoman qulf tutgan, yopgan. Bu siyosatni nima uchun bular qildi? Mana hozir u mana shu siyosatning natijasi nimaga olib keldi? Birgina Yaponiyani o'zida 10 ga yaqin avto sanoat korxonalari bor. Koreyada mana 5-6 ta mashhur dunyoga tovarini sotayotgan avto korxonalari bor. Bular bunga bugun birdan erishib qolgani yo'q. Bular o'sha ma'lum bir muddat ichida ichki bozorini himoya qildi, ichki bozorini yopdi kerak bo'lsa. Umuman raqobatni biz hozirgi tushunchamiz bo'yicha raqobatga e'tibor bermadi. Bular mana shu darajaga chiqish uchun ma'lum bir miqdorda oldin yopiq sharoitda o'zini himoya qilib oyoqqa turib, keyin harakat qildi. Endi hozir bo'layotgan e'tirozlar nima? O'zasida avtosanoatni tamoman yopish kerak. Ayrim partiyalarni, ya'ni yetakchi partiyalarni vakillari aytayaptiki, avtosanoatni O'zbekistonda tamoman yopish kerak, bojlarni ochish kerak. Bugun avtosanoatni tamoman yopish degan narsa O'zbekistonni byudjeti, yalpi ichki mahsulotida 35 trillionga yaqin mablag'ni yo'q deb hisoblash. Bu nimaga olib kelishini bir tasavvur qilib ko'rish kerak. 400 ming ishchini, xodimni, vatandoshlarimizni daromad manbaidan ajratish degani bu. Bu bularni hammasini bir taklif kiritishdan oldin hisob-kitob qilish kerak. Hisob-kitob qilib, biz mana shu nuqtai nazardan aytayapmiz. Mashinalarni narxi qimmat. Xo'p, mana hozir 14 ming dollar ekan mashina, misol uchun tasavvur qiling, bitta misol qilib olamiz. Bojlarni tamoman bekor qilganimizdan keyin xorijdan kirgan mashinalar bilan
biz o'zimizni 6-7 milliard daraja 6-7 milliard dollarlik bir import bozoriga aylanib qolamiz. Avtomobilni kim olayapti? 300 ming atrofidagi odam olayapti. Biz 300 ming odamni manfaati deb 35 million insonni yashayotgan mamlakatimizning iqtisodiyotini xavfga qo'ymasligimiz kerak. Bu degani biz tamoman yopiq bo'lamiz degani emas. Albatta O'zbekistonning bugungi harakatlanayotgan yo'nalishi aynan shu yo'nalishda. Biz ham xohlaymiz o'z avtosanoat raqobatbardosh bo'lishini. Biz ham xohlaymiz O'zbekistonning bozorida turli mashinalarni o'zini bir xil segmentidagi turli mashinalarni turishini, odamlar tanlab olishini albatta xohlaymiz. Va harakatlanayotganimiz ham aynan shu nuqtai nazarda. Shu yo'nalishda. Lekin biz bunga tayyor bo'lib kelishimiz kerak. O'zbekiston Jahon savdo tashkilotining a'zosi emas. Va juda katta qadam qo'yildi yaqinda mana Kyoto konvensiyasiga imzo qo'yish orqali. Bu bojlarni muvofiqlashtirish siyosatiga biz boshladik, jarayonni boshladik degani. Bu juda katta yirik qadam. Biz milliy ishlab chiqaruvchilarni qo'llab-quvvatlovchi bir partiya sifatida O'zbekistonda avtosanoatni bosqichma-bosqich jahon standartlariga to'liq mos bo'lishini tarafdorimiz. Biz O'zbekistonni raqobatbardosh avtomobil ishlab chiqaruvchi davlatga aylanishini xohlaymiz. Uzavto bo'yicha savolni biroz konkretlashtirmoqchi edim. Odamlar Uzavto Motors yopilishi yoki uni umuman batamom yo'qib ketishini so'ramayapti, balki uning narx siyosati nega maxfiy hujjatlar bilan tartibga solingan va nima uchun unga monopol yuqori narx qo'yilganligini hech kim nazorat qila olmayapti deb. Hattoki bunga qo'mitani ham kerak bo'lsa sudda ham anaqasi vakolatlari yetmadi. Siz bunga qanaqa munosabat bildirasiz? Bilamizki, partiya, konservativ partiya milliy ishlab chiqarishni qo'llab-quvvatlaysizlar, lekin sizlar mana shu jamiyatni narx siyosati maxfiy hujjatlar bilan tartibga solinishini ham qo'llab-quvvatlaysizmi yo'qmi? Shunga munosabat bildirasiz. Biz Alisher, bilasizmi bir narsada? Mana shu avtosanoat tashkil bo'layotgan paytida 94-yillarda bir voqeani aytib berishgan menga o'sha jarayonda ishtirok etgan odamlar. O'zbekistonda avtomobil sanoatini qurishni hech qaysi kompaniya xohlamagan. O'shanda ishtirok etmoqchi bo'lgan Germaniyaning kompaniyalari, Koreyaning bir nechta kompaniyalarining birortasi ham O'zbekistonda avtomobil sanoatini ochishi rentabel emas deb hisoblagan. Chunki aholining daromadi miqdori, umuman aholining bugungi kundagi iqtisodiy sharoiti, O'zbekistonning iqtisodiy sharoiti bu joyda avtomobil sanoatini rivojlantirish mumkin emas degan xulosaga kelishgan. Ana o'shanda Daewoo kompaniyasi mana shu risklarni o'z zimmasiga olib O'zbekistonda avtomobil sanoatini shakllantirishni birinchi lokomotivi sifatida olib borgan. Bir narsani ochiq aytishimiz kerak, qiyin bo'lgan narsani qilayotgan paytida tomonlar ayrim risklarni o'z zimmasiga oladi va qiyinchiliklarni, mas'uliyatni zimmasiga olib, mana shu yo'lga chiqadi. O'ylab qaraydigan bo'lsak, iqtisodiyotda bir tarmoqni noldan paydo bo'lishi uchun 30 yil bu hech nima emas. Bu juda kichkina davr. O'zbekistonda avtosanoat rivojlanishda hali ham davom etyapti. Va u yerda qabul qilinayotgan qarorlarni ayrimlarini to'g'risi yaxshi iqtisodchilar ham tushunmayapti. Yaxshi iqtisodchilar ham tushunib yetmaydi. U yerda masalan mana parlamentda byudjet qabul qilinayotgan paytida avtosanoatga nima uchun 500 milliarddan ortiq soliq imtiyozi berilyapti degan savolni yetakchi partiyaning deputatlaridan biri berdi. Shubha ostiga oldi. Ya'ni bu soliq imtiyozi nima uchun berilayotganligini rahbariyat juda yaxshi biladi. Buni orqasida aniq iqtisodiy manfaatlar bor. Aniq iqtisodiy harakat borki, shu sanoatni rivojlanishiga qaralgan. Bu yerda biz kimdir cho'ntagiga olayapti shu pulni deb shubhalanishga asosimiz haqqimiz yo'q. Agar bu maxfiylik bo'lsa shu yerda, demak, maxfiylik asosi bor. Birinchidan. Ikkinchidan, avtosanoatda umuman avtomobil bozorida bilasiz, raqobat juda kuchli. O'zbekiston ham bugun eksportyor avtomobil sanoatiga ega bo'lgan bir tashkilot. U yerda narxlarni shakllanishi bilan bog'liq bo'lgan tijorat sirlarini ochiq gaplashmaslik, ochiq o'rtaga qo'ymaslik bu nizomda ham, jamiyat o'zining nizomida ham belgilangan va raqobat to'g'risidagi qonunda ham belgilangan. Aynan shu nuqtada men bir gapni ham aytib o'tib ketmoqchiman. Raqobat to'g'risidagi qonunda tijorat sirlarini monopollar tomonidan ochilishi taqiqlangan. Monopoliyani boshqaruvchi idoralar tomonidan taqiqlangan. Lekin tekshiruvlar jarayonida monopoliya qo'mitasi yopiq yig'ilish bo'lish kerak bo'lgan masalada, ya'ni korxonani tijorat sirlari muhokama qilinish kerak bo'lgan masalaga qonunchilik palatasining deputatlarini taklif qilgan. Qonunchilik palatasi deputatlari bu ochiq shaxslar, ular hech qachon ma'lumotni xalqdan yashirishmaydi, olgan ochgan hamma narsani. Korxona buni orqasidan juda katta zarar ko'rdi. Bizdagi ma'lumotlarga qaraganda tahlillar shuni ko'rsatyapti. Biz o'zimizdagi bitta korxonani o'zimizdagi qonunlarga qarshi borib bankrot bo'lishini xohlayapmizmi? Yoki uni oyog'iga shu tushov bo'lmoqchimizmi, yo xalaqit bermoqchimizmi? Qilinayotgan harakatlar go'yoki O'zavto sanoat, O'zavto Motors bizga dushman tashkilotdek bo'layotgan harakatlarga o'xshab ketadi. Men endi bu narsadan qaytaman hozir bu fikrimdan. Yana mana shu fikrni aytgan holatda aytmoqchimanki, agar O'zbekistonda
birorta masalani qilish hali to'laligicha ochiq bo'lish kerak emas degan masalani ham qonun talab qilsa, raqobat to'g'risidagi qonunda bu tijorat siri sifatida ko'riladi. Va ikkinchidan boya aytilgandek, ayrim qonun qarorlarini to'liq odamlarga tushuntirib bo'lmaydi. Juda yaxshi bilasiz, bizda bir gapni juda tez yoyilib ketadi va o'zi xohlagandek bo'ladi. Mana hozir Bekzodni bergan savoldan menga nafratga uchrayapsiz deyapti. Odamlar tushunmayapti nima aytayotganimizni, o'zini bilganidek qilib tortib yotibdi hamma xohlagan tomoniga. Endi tasavvur qiling, hukumatda bitta xalqni foydasi uchun qabul qilmoqchi bo'lgan qarorini odamlar noto'g'ri tushunib, ommaga aylanib o'shani qabul qilinishiga qarshi bo'lsa, xalqimiz bugun foyda ko'ryapti. Mana keling, bitta savol beraman sizga. O'z avtosanoatda yopiq qabul qilingan qarorlar tijorat siri va odamlarning foydasiga qabul qilingan qaror deb tasavvur qiling. Lekin buni odamlarga aytganimizda bugungi kunda masalan tasavvur qiling, turli talqinlar paydo bo'lishi mumkin. Mana gaz bo'yicha. Bugun gaz yetishmayapti odamlarga. Gazni yetishmayotganligi yoki o'sha transportirovka infratuzilmasidagi muammolar bor ekanligini tasavvur qiling. Bugun gazni eng chekka joylargacha yetib bormayotganligini asosiy sabablaridan bittasi. Bu degani endi gaz sotuvchisini, gaz qayta ishlovchi idoralarni yopib tashqaridan boshqa bir ishlab chiqaruvchini yo boshqa sotuvchini olib kelamiz degani emas-ku, to'g'rimi? Mana u yerda ham qabul qilinayotgan qarorlarni juda ko'pidan odamlarni hali xabari yo'q, misol uchun. Shunga o'xshagan masala, bu yerda avtosanoatni rivojlantirish uchun agar qaysidir qarorlarni yopiq qabul qilish kerak bo'lsa, meni fikrim bo'yicha biz bunga e'tiroz bildirmasligimiz kerak. Bu odamlarni manfaati uchun qabul qilinayotgan qaror deb hisoblayman. Qo'llab-quvvatlayman bu masalani. Vaqti keladi, ochiq bo'ladi, hammasi ochiq bo'ladi.